Alloh taoloning go'zal ismlarida buyuk bir kuch, quvvat borligi aniqlandi. Ular inson organizmidagi ko'zga ko'rinmas jarayon orqali juda ko'p kasalliklarni davolaydi. Qarang aka, Allohning mo'jizasi ko'pda. U shuni kashf etdiki, Alloh taoloning go'zal ismlaridan har biri shunday kuchga egaki, u inson tanasida immun tizimini ma'lum bir a'zoda yanada yaxshiroq ishlashga majbur qiladi. U rezonans ilmi vositasida Alloh taoloning go'zal ismlaridan birini tilga olish bilanoq inson organizmida energik oqimlarni harakatlanishini yaxshilanishini aniqladi. 3 yil mashaqqat ila tadqiqot qilish natijasida u quyidagi xulosaga keldi. Quloq kasalliklari uchun as-sami', ya'ni har bir narsani eshituvchi 211 marta. Soch kasalliklari uchun al-badi', o'xshashi yo'q narsalarni keltiruvchi 117 marta. A'zolar mushaklari al-qovi, quvvatli zot 147 marta. Yurak mushaklari kasalliklar uchun ar-rozzaq, ko'plab rizq beruvchi 339 marta. Umurtqa pog'onalari kasalligi al-jabbar, oliy qadar, ulug'. Uning oldida o'zgalar o'zini xor tutadi. Burun bo'shlig'idagi kasalliklar al-latif, o'ta lutf ko'rsatuvchi, barcha narsalarning nozik va daqiq joylarigacha biluvchi 16 marta. Qarang aka, Alloh taoloning go'zal ismlarida qanchalik al-jabbar. Al-Jabbar. Yeah.